Azizler, ko'pchilik orasida, xalqning orasida paratsetamol dorisi tabletkasiga 500 hamda P harfi yozilgan bo'lsa, undan ehtiyot bo'ling. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan so'zlarga ko'ra, mana shu tabletkada ichida machupu virusi saqlanganligi haqida iddao qilinadi. Mana bu ko'rayotganingiz esa ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan gap-so'zlarni asl nusxasi. Ya'ni mana shu suratda yozilgan gaplar el orasida ijtimoiy tarmoqlarda internetda tarqalib ketgan. Ushbu ma'lumotlarni qisqacha o'qib beraman sizga. P500 yozilib kelgan paratsetamol iste'mol qilishdan ehtiyot bo'ling. Machupu virusi degan juda yomon, hatto o'limga olib boradigan dunyodagi eng xavfli viruslardan biri deb mana shuni ichiga joylashgan deb ammo orasida xavf-xatar uyg'otuvchi bo'xton, ya'ni yolg'on so'zlarni yozib tarqatganligini men sizlarga hozir isbotlab beraman. Birinchi navbatda bu oddiygina biznes siyosati natijasiga yuzaga kelgan ma'lumotlar. Buni oddiy bozor qoidasi desangiz ham bo'ladi. Nariga qo'shnini sotuvchini moli yem yemaydi, yaxshi emas yoki bo'lmasam nariga tarvuz sotadigan sotuvchini tarvuzi ximikatlar bilan o'stirilgan degan gapga o'xshash gap bu. Aslida bu so'zlar birinchi bora 2015-yil Angola shahrida yuzaga kelgan to'qima mahsul qilib chiqarilgan. Undan keyin Afrika davlatlari orqali hozirda bizni yashayotgan joylarga endi yetib kelgan. Endi bu paratsetamolni o'zini orqa tarafiga yaxshilab qarasangiz, bu tabletka Indiyaning Tamil Nadu degan shahrida ishlab chiqariladi. Barchamizga ma'lum, Indiyada aholi soni butun dunyo bo'yicha yuqori o'rinlarni egallaydi va shu sababli mana shu davlatlarda, aynan shu Hindistonda meditsina boshqa davlatlarga qaraganda rivojlangan. Shu bilan birgalikda farmakologiya ham rivojlangan. Shundan kelib chiqqan holda tushunaveringki, bu boshqa bir davlatni mana shu Hindistonga yo'naltirilgan bo'xtonni bo'lib chiqadi. Endi yana ham oydinlik kiritish maqsadida mana shu machupu virusini o'zini haqida ilmiy yondoshgan holga sizga tushuntirib o'taman. Aslida dunyoda machupu deb nomlanadigan virus bor. Birinchi bo'lib 1959-yilda Boliviyada bu virus topilgan. Lekin bir narsani bilib qo'yishimiz kerakki, machupu virusi faqatgina kemiruvchilardan odamga yuqishi isbotlangan. Kalamush yoki sichqonni so'lagida mana shunaqa virusni o'zi bo'ladigan bo'lsa va bu sichqon yoki kalamush o'sha kimnidir tishlasa va so'lagidan uni qoniga o'tsa va u odamni ham immuniteti slabi bo'ladigan bo'lsa, machupu virusi o'sha odam organizmida rivojlanishi mumkin. Va bu shu paytgacha virusni o'rgangan akademiklar, olimlarni tekshiruv natijalarida shular isbotlanganki, machupu virusi issiq qon organizmdan tashqaridagi hayotda faqatgina 2 haftagina yashay oladi. Unda ham mana shu qonni ichida bo'lsa agarda virus. Demak, tasavvur qiling, virusga boy qonni ajratib ayrim bir idishga solib qo'ysak, u idishda shu virus 2 haftagina umr ko'radi. Va yana shuni ta'kidlaganki, professorlar tekshiruv natijasida shu isbotlanganki, bu virus quruq muhitda 1 soat ham umr ko'ra olmaydi. Bu degani virus yashashi uchun, ko'payishi uchun u tirik organizmda doim faoliyat yuritishi kerak. Endi tasavvur qiling, machupu virusi faqatgina qonda yashay oladigan virus bo'lib hisoblanadi. Agarda buni tabletkaga siz ko'chirsangiz, tabletka qarabsizki quruq muhit, u yerda na tana harorati, na yashashi uchun qon, na boshqa oziqalar bor. Vaholanki, bu narsalar
uni yashashi uchun kerak bo'lgan muhit hisoblanadi. Demak, u muhitdan tashqarida quruq muhitda Machupu virusi 1 soat ham yashay olmaydi. Shundan kelib chiqqan holda azizlar, bunaqa bo'xton, bunaqa biznesmenlarni yaratgan yolg'on so'zlariga chuv tushib aldanib o'tirmang. Agarda meni, ya'ni doktor Ischanovni ma'lumotlariga kimda-kim shubha qiladigan bo'lsa, o'zi yoki o'zi til tushunmaydigan bo'lsa, chet el saytlariga kirib, maxsus sog'liqni saqlash saytlariga kirib, mana shu sog'liqni saqlash boshqarmasi vazirliklarining ma'lumotlarini chet tillarida o'qib, tushunib olishingiz mumkin. Juda ham ishonchingiz hosil bo'lmasa, laboratoriya sharoitida virusni o'zini o'rganishingiz mumkin. Salomat bo'ling, kimda-kimga ma'lumotlar yoqqan bo'lsa, like bosing.